Hurmatli vatandoshlar va azizlar, bugungi uyimizda Urganchda chekka qismida Sputnik hokim ko'cha yonidan kirib kelsam bo'ladi. Hozir Doniyor to'yxona tarafdan kelsam bo'ladi. Shuning ajoyib 10 38 tushgan 380 kvadrat metrli hovuzamiz bilan tanishib o'tamiz. Oldinda зеленый zonasi bor. Mashina qo'ymagan место lar, bu yerda kanalizatsiya chiqqan, ступенька qilingan, ustlari bo'shatgan bo'lgan, ko'rib turganingizdek. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Bu yerda свет счетчик o'rnatilgan. Ishlari damir eshiklarda aynan yarmoqli. Bismillahirrohmanirrohim giramiz. Kirgandan bir azizlar 4ta uzunasi bir 10-11 metrlar chiqib qolgan dalonga. Однотонный fon. Ajoyib qilib qo'yibdilar. Joyimizni o'ng tarafimizda bu yerda damir котёл lar, chap tarafimizda esa раковина, kafellar ko'rib turgan oyoq tiklari yog'och pol, gaz, свет, suvlari VIP. Tarafimizda birinchi zali yarma taxta eshiklardan. Yerimiz bir 4ta 4,5 chiqib boradi azizlar. Oyoq yog'och pol, devorlar однотонный fon, потолок esa gipsokardon. Aynan tender registrlari bor. Dokumentda nechta muammosi yo'q. Bu yerda televizor zonasi. Bu tarafimizda bir спальня sining bir oyoq tiklari pol qilingan. Размер i bir 3,5 4,5 metrlar bor. Однотонный fonda ekan bu yerimiz ham. 380 kvadrat metrda bizda arzon narxda hovuz joyimiz bo'ladi 380 kvadrat metrda. Bu yerimiz ham uzunasi bir 4,5lar bor, bunina 3,5 metrlarga chiqib boradi azizlar. Bu yer ham fonda ekan, потолок gipsokardon, aynalar yog'och aynadan, boq tarafga qaragan aynan tendaning registrlari bor, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimizda oshxona qismi. Oshxonamizda yana кухонный mebellar, hordiqlar, bu yerda gaz plita, bu yerda холодильник место lari, bu tarafimizda санузел joylashgan, oyoq tiklari ham, devorlar ham kafel, ariston bor, потолок plastik, bu yerda gazlar, bog'ini ko'rsatib o'tsak, bog' ham katta qolgan ekan. Uzunga tushgan ekan azizlar, 10 38. 380 kvadrat metr. Shu ha, qaziqdan azizlar, yandan uriladi ekan. Shu oxirigacha paxsa qilib bersangizlar, shu xonadonga tegishli yer bu yon tarafida qoladi. Eng ekin dikin qilaman degan vatandoshlarimiz bo'lsa ham bemalol yana yashil hududlari yetarlicha bor. Eng shu xonadonimiz yana orqa tarafdan ko'rinishlari, narxi zo'r, главный 480 million so'm. Dokument ham toq. Bir olib turib ozgina bir mehr bersangizlar, qarash qilib bersangizlar, ajoyib bir chiroyli xonadon bo'lib turaveradi, hurmatli vatandoshlar. Ориентир ni aytib o'tadigan bo'lsak, Sputnik yo'lidan kelsangiz bo'ladi. Sputnik hokim ko'chaning yonidan kirib kelsangizlar, sizda chekka qismida xolos Doniyor to'yxona tarafdan kelsa bo'ladi. Shuni bir qavatli 380 kvadrat metrli xonadon bilan tanishib o'tdik. Bizda narxini takrorlaymiz, 480 million so'm. Kelishadigan yeri bor, dokument toq, hech nimadan muammosi yo'q, gaz, свет, suvlari bor. Kelib savdosini qilib olaverasizlar. Agar kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, videomizga layk bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib borasiz. Joylarimizga baho berib, necha kerak bo'lsa yozib qoldirsangizlar, shuning joylarni e'tiboringizga havola qilib boramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi videoda sog' omon ko'rishguncha xayr deb qolamiz.